شكيت امان ديجم ertaga kechga ketmoqchiman. Bilasan, yoshlikdan yetimlikda katta edim. Sendan boshqa ishonadigan insonim yo'q. Bir necha yildan beri to'plab qo'ygan omonatimni senga topshirib ketmoqchiman. Qaytib kelganimdan keyin bu omonatni olaman. Sanjar, nima qilasan o'sha safarga? Shu yerda ham birovdan kam bo'lganing yo'q, birga ishlab yuribmiz. Yo'q, kam joyim yo'q o'zim. Shu safarga borib ishlab kelmoqchiman. Ishonganing uchun ham rahmat senga do'stim. Do'stim, albatta ishonamanda senga. Sen meni eng yaqin do'stimsan. Qanaqa surpriz? Nimadir olib keldingiz? Menga ham kelmaydigan. Rostdanmi? Nima ekan u adasi? Mana! Mana! Mana surpriz. Marhamat, xonim. Dadasi? Kim? Bu mashinaga pulni qayerdan oldingiz? Axir shuncha pulimiz yo'q edi-ku. Xursand emasmisan? Pulingni ol. Dadasi to'g'risini ayting. Ana o'rtog'ingiz pulni ishlatib qo'ydingizmi? Ishlasam nima qildi? Ha? Menga bergan pulni. Xohlasam ishlataman, xohlasam yoqib yuboraman. Men mashinaga